imparato, tutto come, faccio come quello dei cucchini, mi ritmo a mio mondo, kudri, ma sono classi, ma sono classi. İctimai tarmoqlarda ayol o'z farzandini ayovsizlarcha kaltakladi degan xabarni yaqindan o'rganish maqsadida biz Payariq tumani Chelak shahridagi Birinchi-son bolalar shifoxonasiga keldik. Xo'sh, aslida holat qanday sodir bo'lgan? Tars-tars ovoz eshitildi. Men bu yoqdan ketayotgandim, singlim urmang dedim. Bolangiz sal ko'zi tirik, bu ham bitta sizga sinov. Sabr qilsangiz balki yaxshi bo'lib ketar. Hozir urganingizdan nimaga erishasiz dedi. Yo'q, alaki, qiynalib ketdim. Qiynalsangiz doktorlar yordam beryapti. Nima kamchiligingiz desa, yo'q, hamma narsa yaxshi dedi. Faqat qiynalibdi shu. O'sha vaqtda shifokorlar kirib, ayolni urmasligi uchun ogohlantirishgan. Mutaxassislardan olingan ma'lumotga ko'ra, 1.5 yoshli bolakay birinchi guruh nogironi bo'lib, pnevmoniya sababli shifokorlarga murojaat qilishgan. Viloyat ko'p tarmoqli bolalar shifoxonasida nevrologiya bo'limida nevropatolog tomonidan tavsiya berilgan. Davo muolajalari yozib berilgan. Bu yoqda yotish uchun borgan o'zi asli. Yotishga joy yo'qligini aytib, ertaga seni chaqiramiz. Buguncha muolajangni shu yashash joyingda olib turasan deb bu yoqqa jo'natdilar. Bolasi yo'q aytganda, turing bolangizga qarang dedim. U kishi indamay yotaverdi. Yelkasiga qarsilab urib-urib qo'yaverdi. Keyin oxiri turdi, bolasi yig'ladi, qorin ozgina emizdi. Keyin o'ziga abitta ovqat suzib keldi, ovqat yedi. Bolasi qorin och, yig'layapti, to'ymayapti. Emizding desam, ko'kragim uch yarim bo'lib ketgan, og'riyapti dedi. Emizmayman, xohlamayman dedi. Ko'kragini bersa, ko'nib yig'lamayapti u. Keyin men aytdim, "O, bering, emizing" desam ham yo'q dedim. Keyin sen hamma tinchini buzayapsan deb urib tashladi boyak bilan, dahshat urib tashladi. Ijtimoiy tarmoqlarda tasvirlarni ko'rib ta'sirlangan 70 yoshdan o'tgan onaxon o'sha bag'ritosh onadan bolani olgani kelganini aytmoqda. O'zi 3 ta farzandim bor. 13 ta nevaram bor. Manoda telefonda ko'rib hayajonlanib ketdim to'g'ris. Kerak bo'lmasa shuni olib ketay o'zim dedim. Bunaqa onalarga qanaqa jazo qo'llansin so'ragan bo'lardingiz. Onalik huquqidan mahrum qilinglar. Vabshi qo'liga bola bermanglar uni. Nogiron bo'lsa ham mayli, menga beringlar. Ayol va uning bolalari bilan suhbatlashgan psixolog vaziyatga quyidagicha izoh berdi. Har xil gapga ham, boshqacha so'zlarga ham, savolga ham, oddiy gapga ham kulaverdi, kulib javob berdi. Ko'p uradimi sizni? Seni ham qizim deb unga yumshoq munosabatda bo'lib so'raganimda bitta gapni takror aytaverdi. Oling seni ukangni u ko'p urib turarmidi degan vaqtimizda juda ko'p urardi, juda ko'p urardi, juda ko'p urardi deb ana shu gapni 3 bora takrorladi. Sizlardichi, sizlarda ham shunaqangi qilib urarmidi degan vaqtimda judayam deb yana 3 marta uni ham takrorladi. Ayolni o'zini ham ahvoli nosog'lom edi. O'z farzandini ayovsiz kaltaklagan ona esa savollarimizga quyidagicha javob berdi. Vansaga olib borgandim, Chelakda. Chelak poliklinikasiga olib borgandim. Men bolacham Kamal yig'lab bugun emas, necha yillardan beri shunday, 1.5 yildan beri shu yig'lavurganimdan jahlim chiqib urdim. Afsusdaman. Ichki ishlar boshqarmasi matbuot kotibi esa quyidagicha bayonot berdi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 110-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Nima qilasiz, buni nima joni bor dedim. Oldin o'zingizni shunaqa qattiq urib ko'ringchi badaningizga dedim. Yaxshi teganmikan dedim. Bu chaqaloq bo'lsa, bu kichkina bo'lsa dedim. O'shani deganimdan keyin ular aytdi, "Yo'q" dedi. "Bu" dedi, "kasal qarib charchab ketdim" dedi. Shunday dedi, "uxlatmaydi meni, charchatib tashladi" dedi. Shunday qanchadan beri men bolsa deyapman dedi. "A siz davolatganingiz nimasi? Siz bunaqa ursangiz qayerdan tuzaladi bu bola bunaqa ursangiz? Davolangan uchib ketadi havoga" desam, "Bu baribir ham tuzalmaydigan kasal" deb tashladi. Kun oldin ham dahshat bolasini urgan ekan. Siltalib. Даже кулагин олыпты, ауызыга япыпты, ауызыга тыгып қоыпты, "Йыглама" деп, "Өчір ауызыңды" деп. Вообще дахшатты. Balki bu holat farzandlariga nisbatan qo'pol munosabatda bo'ladigan ba'zi bir ota-onalarga dars bo'lsa ajab emas. Bu holatni ko'rib Alisher Navoiy bobomizning bir misralari yodimga keldi. Inson borki insonlarning naqshidir, inson borki hayvon undan yaxshidir. Bu kun Chingir Norqulov, Masha bo'ladi Samarqand. Aksaniga so'ramayapsizmi?